Hurmatli aziz YouTube kanalımız a'zolari, hozir biz qayerdamiz deng? Istanbulni o'rta sayohatchilar markazida yuribmiz. Mana juda ham zo'r joyda yuribmiz. Xuddi Rossiyaning markazida, Moskvada yurgandek. Istanbul ham xuddi mana shunday ekan. O'tgan safar Moskvaga borganimda, Moskva ham xuddi shunaqa yo'l edi. Hozir mana bu ham o'shani markazi. Ana. Ota qimmat joy. Sayohatchilar juda ham ko'p ekan. Binolar ham baqqat baqqat, uncha-muncha qimmatlamaydigan binolar ekan. Juda ham zo'r. Kech bo'lgan sari hamma joy chiroylib ketar ekan. Bahor kelgan sari chet elliklarning ko'pligini. Zo'r binolarning baquvvatligini. Dahshat, o'ta qimmat joy ekan. Mana, mana buni qaranglar. Vaaa, mana xalq xuddi bunaqaga o'xshar ekan. Endi mana Türkiye bayramları.